yaqinda bir inson vafot etdi endi bilasiz kechga vafot etilsa bir kun mehmon qiladilar mayitni o'lgan odamni bir kun mehmon qiladilar kirib men ham o'tiribman o'kinib o'shanday vaziyatda o'qiladigan duolar bor hmm. sukut bor u yerda qalbdan bo'ladi farzandlari facebook chuqlab o'tiribdida oxirgi kecha ota mehmon ertasi kun u abadiy ko'rmaydi diydor qiyomatda ekin facebook chuqullab shuni o'qib o'tiribdi man o'lganni holiga emas farzandini holiga ki san qiblagohing otangdan ayrilyapsan hmm. san undan to'yib qol san boshqa amal qilgin tayyorgarlik qilgin hmm. ijtimoiy tarmoqqa bu darajada berilish bu darajada befarqlik yuragim bir deb sinib ketdiki bolalarimiz erta bizni nima bilan eslaydi bolaga odob beraylik ko'pham bu narsalarga berilmay qo'liga shu haligi qoplamali kitoblarni o'qib taglarini chizib hozirdan talabalarimiz bloknoti bo'lishini xohlayman evet. uni umr yo'llarini yozganku dnevniklar лар tutilganku shoir evet. yozuvchi hozirdan tuting shunaqa narsanida o'qigan kitoblaringizdan iqtiboslarndi yozib keting internetda ko'rgan narsalaringizni ko'rib keting bugun telegramingizni olingda a'zo bo'lgan kanallaringizni bir sortirovka qiling hmm. qaysi sizni keraksiz sizni kelajagingiz hmm. uchun qaysi sizna keraksiz vaqtingizni olyapti hmm. sortirovka qilingda o'chirib tashlab hayotingizni bir qurib oling yoshlarga hozircha shu o'z ustida mustaqil ishlashga urg'u bersin ustozni hurmat qilishni o'rgansin